Ağustos'tan Çıngiz Qaparovga beradi. Salamatlar, hurmatli bekendeshlerim, tinchliklar barimizda. Hurmatli o'zbekistonlik yerdashlik bekendeshlarimiz, bunaqay bugun o'shanlarning chaqiruvida bu beylik, bu maqomda o'tirib chanim barini ko'rdingiz. Hurmatli bekendeshlar, bu Birinchi partiyasinin Rahim Matayev başlagan mekan Qirg'iziston partiyasi Janob Prezidentning qurban saylovning çok ko'chirib tanlash yo'lida hech qachon haydab kelmayapti. Shuni biz kerak. Hurmatli bekendeshlar, sebebi mamlakatning egemenligi bilan baldacha odamlar keldi. Biz ular Qizilda yerda aldab formay 2500 ming odamni, charm million odamni ko'chirib o'tdi. Sivilizatsiyaning nutqan vaqtida 20-yilda hurmatli bekendeshlar, biz hech qachon o'zimizni o'zimizni tayyorlatmashimizga agar to'g'rilar biz miyam bilan yashashimiz, tushunib bilan yashashimiz 30 yildan beri manqurtlar boshqarib keldi. Biz o'zaro qarshi turishga qaradi. Hozir birlikda jang banditdi. Rahim Matayev vaqtida kelib jang banditdi. Men prezidentga aylandim. Hurmatli O'zbekiston Sharipov, agar prezident bo'lsa, saylovni yo'qqa chiqarmasam, anda o'rnimda turmaydim. Bu ochiq chiqdi. Bu shayarda taqdirdan o'ylayapman. Hurmatli bekendeshlar, hozir o'tirlar. Hozir bunday 45%dan ko'mir bo'ldi. Hozir butun O'zbekiston siyosiy partiyasi 13 mandat oldi. Ular boshlashda saylov yo'qqa chiqib, avtomatik turdi. Endi Abdulhamid Qayron, men butun O'zbekistonda bo'lib chiqqan 19 kandidat bo'lib javob berishga. Hurmatli bekendeshlar, 14 mandat bilan ishga ketmaydi endi. Fikr qaraverasizlar. Bekinchi partiyasi sizlarda. Agar sizga mandatlarga emas, Qirg'izistonning kelajagi, Qirg'iz mamlakatining kelajagi bo'lsa, unda bosh tortib turib, elga qo'shilinglar. Hurmatli do'stlar, Qirg'izistonning kelajagi, mamlakatning kelajagi bilan sizlarga bu aqchaga sotildi endi. Bilaymay, qo'ldan ayirmas, ko'mir tushmoqdi bor. O'shanga bormaydi hech qachon. Biz boshqa barayotgan kelishga uxtab ketgan el, qo'llaymiz, judoq qo'yamiz. O'shanga yo'llaymiz kerak. Bizdan bilan yashaymiz. Bendagi deyilmoqda bizlarga tutmaylar. Uçak bo'lib turmay, saylovni yo'qqa chiqaramiz, janob Uchayni uçak olmaydi. Benim aparimizda birinchisi xizmatdagina kelgan 3 kun, 2 kun gana vaqt berasiz, andan boshqa vaqt berib bilmaysiz. Ba'zi men Qirg'izistondagi kelajagi o'rtoqlar aylanib, hurmatli o'zbek o'rtoqlar odamlari, g'arim, ko'l, taraf, chuy, o'z, jamoat, pakket, sizlarda oblast teritoрияларында tinchlik mitinglar o'tkazib turibdilar. O'shanda